Bilasizmi? Biz ko'pincha biror-bir kamchilik ko'rsak shaxsiyatimizda darro yana ilm olishim kerak, nimadir o'qishim kerak deb turib, balki miyaga tiqaveramiz. O'zi aslida ruhni zaifligidan bo'ladi. Sigar chakib turgan odam oldiga borib, chakmang, o'zi zarar deb aytadigan bo'lsangiz, sizga 1 soat narz o'qib beradi. Chakish zararligi haqida. A shuncha narsani bilar ekansan, nimaga chakasan? Rostdan unda ilm bor. İlimki ta'sir qilmayaptimi? Nimadan bo'ladi bu desa, bu ruhiyatni zaifligidan, aynan o'sha narsaga qaramligidan. Oshaning uchun men asrash kerak bo'lgan eng katta narsa bu qalb deyman. Ruhiyatni asrash kerak. Tanamizga shuncha harakat qilamiz. Bir kunda masalan qancha bir 40 ming, 50 minglik narsa yesa kerak odam. Bundan ko'proqmi? Yo'q, uning ham yetmasa kerak. Xo'p, shu. Tana boring 40 mingdan 3 dollar bir kunda sarflang. Ha, bir yilda 1000 dollardan ko'proq narsa yeb ichasiz. Qorningizga kiradi. Lekin shu 1000 dollar odamlar kutubxonaga sarflayaptimi? Uyida kitob olib 1000 dollar aqliga sarflayaptimi? 1000 dollar yo bo'lmasa qalbini orom olish uchun, ehtimol ibodat uchun sarflayaptimi? Katta savol paydo bo'ladi. O'shaning uchun faqat nafsi deb yashash bo'ladigan bo'lsa, biz hayvondan farqimiz qolmaydi. Undan farqlab turgan narsa aql va ruh bo'ladigan bo'lsa, mana shu ikkita narsa diqqat markazimizda turishimiz kerak. Rahmat.